Dunyodagi eng qimmat akkaunt top 3 taligi. Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan har doimgidek Real PUBG. Men bugun sizlarga dunyoda eng qimmat akkauntlar top 3 taligi haqida ma'lumot beraman qo'ldan kelguncha. Undan oldin videoga bittadan like bosib, kanalimizga obuna bosib qo'yinglar. 1 milliontaga ozgina qoldi. Qani unda videoni boshladik. Top 3-o'ringa shu akkauntni qo'ydim. IDsini ko'rib olinglar, sizlar ham tekshirib olasizlar. Так, bu akkaunt kolleksioniga kelsak, 98 level. Bu akkauntni bilgan taniganlar bo'lsa agar, juda yaxshi biladi bu akkaunt haqida. Akkaunt S3 dan o'ynalayotgan, kolleksion 98, afsuski, kolleksionni bekitib qo'ygan ekan. Top 2-o'rinda IDsini yaxshilab eslab olinglar. Bu akkauntni butun O'zbekiston tanigan. Kim akkauntligini обязательно kommentariyaga yozib qoldiringlar. Akkaunt S3 dan полный RP solinib kelayotgan akkaunt, kolleksion leveli 98. Top birinchi o'ringa shu akkauntni berdim, Q8. Bu dunyo bo'yicha birinchi bo'lib kolleksion leveli 99 bo'lgan akkaunt. Bu degani dunyodagi eng qimmat akkaunt. Akkaunt S2 dan o'ynalayotgan, S3 dan full RP solinib kelingan. Agarda shu videoga 20 mingta like qilib bersanglar, O'zbekistonda eng qimmat akkauntlar haqida ma'lumot beraman.